Xitoyda eng zo'r transport shu. Qizilgan to'xtamaydi bular, faqat tramvay bosadi. Taksidan hamma narsadan tez, mana svetofor qizil, mana ko'ryapsizlar. Lekin bu ketaveradi. Lekin to'xtash umuman mumkin emas. Kesinglar, mazza qilib sayohat qilib ko'ringlar, mana biz sayohat qilamiz ertalabda. Tezlik zo'r. Oyga ham o'ynayapmiz. Xavfsizlik nol. Straxovka bo'lishim yo'q. Mana shu o'zingiz havoya qilib ketaverasiz, inga qo'ygan yo'l o'rtasida. Kayf. Mana yana qizil chiroqdamiz, lekin ko'ryapsizlar, mana shunday ishlar bor. Konkretnik. Normalniy chorraha bu. Xitoyda eng zo'r transport, joyda qolib ketdilar. Politsiyalar tegishli bor. Hech kim конкретный страховка 0 deb o'tdi borib. Haqiqiy shmaxirga chiqib qo'yganmiz biz.